Avaga sonumuzlar, sizler olan yana misturuz beykanalı ve men bugün sizlerge acayip video körüş orkalı polisyesi boladıkken saytlardan ilk sasana ayıtı bulmakçı man dostlar. Bu saytlar hakkında Telegram kanalında ayıtı bulmakçı dostlar ve bir narsanı bilip koldum. Juda muhim narsa dostlar, videonun oxirigacha diqqat bilan ko'rishingizni tavsiya etaman va albatta keyingi safarlarda ham qiziqarli, ajoyib foydali videolarni o'tkazib yuborishingiz uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini masalan ham bosib qo'ying. Albatta video yoqsa like bosing, ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Shunday ekan biz esa boshlaymiz. Dostlar, birinci ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim bu YouTube Monster va ikkinchisi esa YouTuber saytlari. Bu saytlarda video ko'rish o'sha YouTube orqali va ijtimoiy tarmoqlar orqali pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Birinchi bo'lib bu yerda ko'rsatib o'tadigan narsam bu ro'yxatda o'tishni hamma bilsa kerak, shunchaki login va bu yerga email pochtangizni yozasiz, bu yerga parol va yana bir marta parolni terasiz, registratsiya tugmasini bosasiz. Va shundan so'ng o'zingizning akkauntingizga kirishingiz mumkin bo'ladi. Akkauntga kirganingizdan so'ng interfeys mana shunaqa ko'rinishda. Sizning shaxsiy kabinetingiz 1900 RK7da qo'yin bor. Turingizdek bu yerda bir narsani bilib qoldim do'stlar. Bu yerda ikkala saytda ham pul chiqarib bo'lmas ekan do'stlar va sizlarga hozir qanday qilib bu yerda pul ishlashni ko'rsatib o'tmoqchiman. Hammangiz kirib ko'rgan bo'lishingiz mumkin bu yerga. Mana oxirgi destyorlar turganingizdek dislayk va layk qo'yganman. 450 200 dan ortiqroq qo'ylar berilgan. Bu yerda telefonli zadanya bo'limiga o'tasiz va vazifalarni bajarishingiz mumkin bo'ladi. Kontakt yoki ijtimoiy tarmoqlarda YouTube akkauntini ulab qo'yganman. Bu yerga hali boshqalarni ulaganim yo'q. Shunchaki ssilkangizni joylashtirib, bir gaz tugmasini bossangiz kifoya va qandaydir post yoki bir opsiyaga bir nimalarni joylashtirish orqali tasdiqlashingiz mumkin bo'ladi. Xullas, va mana bu yerda zapustite YT client degan tugmasi ham bor. Mana bu yerda dasturi bor, o'zining saytning dasturi va mana bu yerda rasheniyasi bor. Google Chrome uchun va Firefox uchun rasheniya va brauzerning o'zida ochiladigan mana shunaqa ko'rinishdagi bir sayt ham bor. Sizga qilib olishingiz mumkin bo'ladi har bir xohlagan bir brauzeringizga. Va shunda do'stlar, bu yerda xohlasangiz vazifa joylashtirishingiz mumkin, mana kontakt Instagram, like, do'stlar yig'ishingiz mumkin, kontaktlar ham xuddi shunaqa holat, panel usluga va vazifalar joylashtirishingiz mumkin. Bu yerda esa mayiz zadanya bo'limida o'zingiz joylashtirgan vazifalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda men vazifa joylashtirgan ekanman do'stlar, qachonligi esimda yo'q, men 50 ta bajarilgan, 20 sekund, 20 soniya, ya'ni 10 soat ichida bajarilgan bu yerda. Va referral bo'limida esa o'zingiz referallaringizni ko'rishingiz mumkin. Men gurlar 6 ta ekan hozircha, hech qanaqangi foyda olib kelishmagan albatta va mana bu yerda o'zingizning referallaringizni bor joylashtirishingiz mumkin, ijtimoiy tarmoqda do'stlaringizga yuborishingiz mumkin. Bu yerda esa bannerlar saytlarga yoki bir bannerli reklamalar bermoqchi bo'lsangiz albatta. Urgun bo'limida esa o'zingizning darajangizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi va bu yerda mana ko'rib turganingizdek referallar uchun ham urgun berar ekan va aktiv referallar uchun, ya'ni 5 ta aktiv referral uchun 01x urgun berar ekan. Bu yerda o'zingiz ko'rganingiz uchun, ya'ni 2000 ta promotor bo'lsa o'sha 01 va mana bu yerda vazifa bajarganingiz uchun 200 ta vazifa uchun berar ekan. Men hozir 3 ta bajargan ekanman. Xullas, bu yerda o'zingiz boshqa ko'rishingiz mumkin. Mana aksiya bo'limida esa mana ko'rishingiz mumkin, Twitterga kirib bularni shunchaki o'qisangiz, guruhiga kirib yoki obuna bo'lsangiz mana shu yerda deb qo'yibdi. 100 video ko'rganingizdan keyin bajarishingiz mumkin ekan buni. Sizga 3000 coin berar ekan bu yerda. Va bu yerda ham, ya'ni Twitterda o'zingizning post qoldirishingiz kerak ekan. Yanglishmasam bu yerda siz o'zingizning referral ssilkangizni qoldirgan holda va rolik tayyorlashingiz mumkin ekan. 100 ta video ko'rganingizdan keyin albatta bular amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Yoki forumda oddiy forumlar bor, o'sha pul ishlash haqida, internetda pul ishlash haqida, o'sha yerda tema qo'shasiz, bu yerda siz qilasiz va referral ssilkangizni joylashtirgan holda post qoldirishingiz kerak bo'ladi, ya'ni forumda. Buning uchun ham 100 ta video ko'rgan bo'lishingiz kerak ekan va buning uchun sizga 5000 coin berar ekan. Kirib 100 ta video ko'rganingizdan keyin mana shu aksiyalarni bajarib chiqishingiz mumkin va biroz coinlar ishlab olasiz. Magazin bo'limida bu yerda hisobingizni to'ldirishingiz yoki rubllarni keyin coinlarga almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Bu ko'proq reklama beruvchilarga, ya'ni o'sha yosh bloger yoki bir kontaktda grupa, pabliklar bor odamlarga kerak bo'lishi mumkin. Promokod bo'limida aynan bizga kerak bo'ladigan bo'lim bu yerda promokod tayyorlaysiz va o'sha promokodlarni sotishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Buning uchun premium urin kerak bo'lar ekan, lekin bu premium urinni esa biz hisobni to'ldirganimizdan so'ng olishimiz mumkin bo'lar ekan do'stlar. Bu yerda urin bo'limiga o'tamiz va premium light yoki premium pro, premium vip urinlariga o'tishimiz mumkin, sotib olishimiz mumkin bo'ladi to'g'rirog'i. Va bu
bir oyda 100 rubl turardi. Yoki 3 oyda 255, 6 oyda 430 rubl turishi mumkin bo'ladi. Ya'ni skidka mana ko'rib turibsiz 50%, bu yerda esa 60% bo'lishi mumkin. O'zingiz xohlaganingizcha, xohlaganingizni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Boshlanishiga 100 rubldan boshlashingiz mumkin albatta. Buni sotib olganingizdan keyin esa hamma vazifalarni tezroq bajarishingiz kerak bo'ladi. Chunki bir oyga beriladi bu premium va siz bu yerda besplatni coinlar ham berilar ekan, 10 ming coin har oyda va bonus referral deydi, 15% yana qo'shimcha referralingizni ishlaganidan olishingiz mumkin bo'ladi va promokod mana bizga kerak bo'ladigan narsa 100 ming coinlik promokod tayyorlashingiz mumkin bo'ladi va ikkinchi ya'ni premium pro da 250 ming va premium vip da 500 ming coinlik promokod tayyorlay olasiz do'stlar. Nima uchun kerakligini videoni diqqat bilan ko'rsangiz oxirigacha hozir bilib olasiz do'stlar video davomida. Va bu yerda xohlasangiz mana shuni 100 rublga, buni 200 rublga, buni esa 500 rublga sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bular esa keyinroq amalga oshirishingiz mumkin, lekin boshlanishiga 100 rublik ham kifoya deb o'ylayman. Va nastroyka bo'limiga kelgan bo'lsak, bu yerda o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni joylashtirgan bo'ladi. Xohlasangiz mana ikkitalik zashitani aktivlik qilishingiz mumkin, ya'ni boshqa IP'dan kirsangiz sizning elektron pochtangizga xabar boradi va o'shani tasdiqlagandan so'ng kirishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda parolingizni o'zgartirishingiz mumkin va mana bu yerda eng kerakligi rekvizitlaringizni kiritasiz. Men Kiwi hamyonimni kiritib qo'yganman do'stlar. Xullas, bu yerda pochtani o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Shu narsa holat bo'lsa, tex poddashga yozishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda esa saytda eng ko'p yaxshilari mana bir kun ichida eng ko'p video ko'rganlar va mana bu yerdan video ko'rganlar va referallar ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa YouTuber saytiga o'tamiz do'stlar. YouTuber saytida ham xuddi shunday, hozir shaxsiy akkauntimdan chiqaman. Bu yerda ham ro'yxatda o'tishingiz mumkin bo'ladi. Shuni registrirovatsiya degan tugmani bosib yoki Google dan kirishingiz mumkin bo'ladi, Google akkauntingizdan. Mana bu yerga bossangiz ro'yxatda o'tishga shunchaki nomingiz, email, parol va uni takrorlab registratsiya tugmasini bosasiz. Men ham o'sha hozir o'zimning akkauntimga kiraman, shaxsiy akkauntimga. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda ham 6 vazifa bajarganman, 29 ta referral bor ekan, bu yerda 48 ball ishlaganman. Bu yerda ham xuddi shunaqangi holat, bu yerda mana mayi zadacha bo'limida o'zingiz vazifa qo'shishingiz mumkin va vipaning zadacha bo'limida vazifalar bajarishingiz mumkin. Bu yerda ham like, kommentariyga like va ответlarga. Kommentariyga ответ yozishingiz kerak bo'ladi, podpiska, kontaktga podelitsa va Twitter orqali vazifalar bor. Ko'rib turganingizdek 14 ball beradi bu yerda. Like uchun 30 soniya ichida va shtrafi bo'limida mana o'zingiz shtraflaringiz, ya'ni bitta kanal yoki gruppadan podpisasi bo'lganingizdan keyin chiqib ketsangiz sizga shtraf beriladi. Buni esingizda qo'yishingizni tavsiya etaman do'stlar. Bu yerda esa referral bo'limi mana 29 ta referral aytib o'tganimdek, bu yerda shaxsiy referralingiz joylashtirilgan bo'ladi. Bu yerda referallaringizni ro'yxatdan ko'rishingiz mumkin. Va perevesli sredstva bo'limi, bu yerda ushbu bo'lim ham sizga kerakli bo'lim. Bu aytgandek, bitta odamga bu yerda ID'sini kiritgan holda xohlagancha ball o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni aytib o'tganimdek, bu saytlarda ikkita saytda ham pul chiqarishning iloji yo'q va kimgadir ball o'tkazasiz va o'sha odam sizga pul tashab beradi, Kiwi kartangiz yoki xohlagan kartangizga. Shunaqa tarzda siz bu yerda pul ishlashingiz mumkin bo'ladi va qanday qilib o'sha ballarni sotish yoki kim uni sizlardan sotib olishini videoni diqqat bilan ko'rsangiz aytib o'taman do'stlar. Shunda hozir video davomida oldin saytni tanishtirib olishim kerak va mana bu yerda zapustit qilgan tugmasi bor. Bu yerda shunchaki zapustit bosasiz va birinchi marta sizlar video ko'rishni boshlaysizlar. Bu narsaga ograничение yo'q, lekin mana bu выполнение задачи bo'limidagi vazifalarga ограничениелар bor do'stlar. Bu yerda pravila bo'limiga o'tsangiz ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, запрещено выполнять больше чем 60 просмотров deyapti va 30 лайк va комментарий va 4 ta подписка. 1 IP uchun 1 soatda deyapti. 1 soat ichida mana shu narsa bajarishingiz mumkin bo'ladi va keyin esa 1 soatdan so'ng IP'ingizni almashtirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda proxy yoki bo'lmasa VPNdan foydalanganingiz ma'qulroq. Telefoningiz yoki kompyuterga bemalol VPN yoki proxylarni o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi. Google Play, Play Marketdan bemalol topishingiz mumkin VPN yoki proxy. Va bu yerda ham aksiyalar bor. Ko'rishingiz mumkin. Video yozishingiz mumkin yoki bo'lmasa post joylashtirishingiz uchun evaziga bu yerda 250 va 150 ballar beriladi. Va partnerlik programma sizlarga kerak bo'ladi. Bu yerda 5% lik daromad berishi mumkin, sayt to'lashi mumkin Yandex Dengi kataloguga albatta. Xullas, sayt bilan tanishib chiqdik. Mana endi esa bularni qanday sotishimiz mumkin bo'ladi. Bizga buning uchun bookslar kerak bo'ladi. Ya'ni Source Public, SEO Sprint, SEO Fast va Avisa yoki shunga o'xshash boshqa bir bookslardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi.
Bularda ro'yxat o'tishni bo'lmasa hammangiz bilsangiz kerak, men hozir o'zimning akkauntimga kiraman shunchaki. Mana do'stlar, bizning shaxsiy kabinetimiz, bu yerda esa bizga zarabatlar bo'limi kerak bo'ladi va vazifalar, ya'ni zadaniya bo'limiga kiramiz. Bu zadaniya bo'limida mana ko'rib turishingiz mumkin, "Что искать" deb qo'yibdi, ya'ni izlashingiz mumkin bo'ladi bu yerdan. Biz esa YT yoki YouTuber, YouTube Monster deb shunchaki YT deb yozib ko'ramiz hozir. Do'stlar, mana bu yerda ekan, nazvaniya zadaniyaga bosib izlab ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, YouTuber saytidan ball sotib oladigan odamlarni ko'rib turishingiz mumkin. Bu yerda 40 balldan boshlab, xohlasangiz 10,000, 100,000 ballgacha bo'lishi mumkin. Mana 10,000 ballgacha ekan bu yerda va narxini sarkirovka qilishimiz mumkin. Mana 10,000 ball, 5,000 ball ko'rishingiz mumkin. 10,000 ball uchun 20. Bu yerda qimmatroq sotib oladigan odamni topishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, narxlar har xil. Bu yerda 10,000 ballni 20 rublga olaman desa, mana bu yerda 5,000 ballni 25 rublga deyapti. Va 1,000 ball 6 rubl va bu yerda 5 rublga ko'rishingiz mumkin 2 rublga. Shuning uchun biroz izlab boshqa sahifalarga o'tib, qimmatroqqa oladiganini topishingiz mumkin bo'ladi. 100 ball 50 kopek deyapti, mana bu yerda 60 kopekdan deyapti, bu yerda ham 60 kopek. Bu yerda 30 va shu tariqa qimmatroqni topib, bu yerda chirasiz mana. Perevod bunga bu odamga shunchaki perevod qilib berishingiz kerak bo'ladi, ya'ni ko'rsatganimdek perevod bo'limiga o'tasiz, IDsini aytadi, IDsini terasiz va qancha masalan 110 ming yoki 1000 ball kerak bo'lsa, 1000 ballni jo'natasiz va u sizga pul tashab beradi. Bu odam mana bu vazifani 24 ta odam bajargan, ya'ni 24 ta odamga bu odam to'lagan, bitta odam atkaz qilingan, nima uchunligini bilmayman albatta. Va opsiyasi bilan tanishib chiqasiz, mana IDsini ko'rsatgan IDsini terib ballarni o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Xuddi shu tarzda YouTube Monster saytini ham izlashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni YouTube Monster bu sayt yo'q ekan, agar yo'q bo'lsa boshqa, ya'ni SEO Sprint saytiga kirib ko'ramiz. Bu saytlarda ham sizlar ro'yxatdan o'tishni bilasiz. Mana sahifamizga kirib oldik, bu yerda ham zarbot bo'limiga o'tamiz va vazifalar. Mana bu yerda men o'zi kecha qadar izlagandim YouTube Monster. Ya'ni bitta vazifa qolibdi, kecha ko'proq edi va bu yerda 9 rubl berar ekan, 50,000 moneta uchun, ya'ni 50,000 ball uchun do'stlar. Bu yerda boshqa bir YouTuber, masalan, bu yerda ham YouTuber saytini izlab ko'rishingiz mumkin. Agar bu yerdagi narxlar sizni qoniqtirmasa, mana bu saytni izlab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda 5,000 ball uchun 50 rubl beryapti mana do'stlar. Boshqa qolganlari men uchun unchalik emas. 2,000 uchun 12 rubl beryapti, 5,000 uchun bu yerda 31, 10,000 uchun 62 va bu yerda 5,000 uchun mana 50 rubl beryapti do'stlar. 5,000 uchun. Mana shunaqangi qimmat vazifalar ham chiqib turadi do'stlar. Bu odamga menimcha срочный ball kerak, ya'ni yangi gruppa, kanalmi ochgan bo'lishi mumkin va shuning uchun bu odamga tezda ballar kerak bo'ladi. Bu yerda mana shunaqangi vazifalar ko'rishingiz mumkin. 1,300 rubllik hisoblanadi. Mana shu 4 ta sahifada 1,300 rubl ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Agar sizda ballar biroz ko'proq bo'lsa, yoki bo'lmasa yana bitta lifehack aytib o'taman do'stlar. Boya ko'rganingizdek, bu yerda narxlar har xil. Yanglishmasam, bu odamlar yoki o'ziga sotib olyapti, yoki bo'lmasa 1 rubldan oladida, masalan 200 ni sal qimmatroqdan sotishi mumkin. Mana 5,000 ballni 31 rubldan oladi va mana bu odamga 50 rublga sotishi mumkin. Orada 20 rubl farq o'zini foydasiga qoldiradi. Siz ham shunaqa qilishingiz mumkin bemalol va shu usul orqali biroz o'rtadagi farqdan pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Sizlarga mana yana bitta qo'shimcha lifehack aytib o'tyapman va bu yoki bo'lmasa mana bu saytdan saytlar orasidagi farqdan qaysidir saytda arzonroq, qaysidir saytda qimmatroq bo'lishi mumkin. Arzonroq saytdan sizlar sotib olib, qimmatrog'iga sotishingiz mumkin bo'ladi bu yerda. Ballarni agar o'zingiz shuncha ball ishlay olmasangiz albatta. Va mana keyingi saytimiz SEOfast sayti. Bu yerda ham zadaniya bo'limiga o'tamiz. Zarabatlik bo'limiga va mana bu yerga mana YouTuber yoki bo'lmasa YT Monster. Mana ko'rib turganingizdek 500 ming coin'ni 50 rublga sotib olishyapti bu yerda. Mana bu yerda ham 500 ming 250 coins 25 rublga va qolganlarda ham shunday holat. Xullas do'stlar, bu saytlardan aytib o'tganimni pul chiqarish mumkin emas. Shu tariqa coin'lar yoki shu pointlarni ishlab, shu mana shunaqa bookslar orqali sotishingiz mumkin bo'ladi. Ularda yana bir Aviso biz deb nomlangan sayt books, bu yerda ham reklama hisobimda biroz pul bor, 10-11 rubl. Bu saytlarda ishlashdan ko'ra men reklama beraman do'stlar. Chunki foydaliroq hisoblanadi. Zadaniya bo'limiga o'tamiz. Va bu yerda ham shunday holat, mana kecha izlab ko'rgandim bularni. YT yoki YouTuber, YT Monster, xullas qaysi sayt kerak bo'lsa yozishingiz mumkin. Bu yerda ham 500 ball 1,5 rublga va 1,000 ball 5 rublga
va mana bu yerda 7 rublgacha o'shingiz mumkin, ya'ni 2 rubl orada farq bor. Va shu tariqa mana 500 ming monster saytda bu yerda ham 50 rubl ekan. Mana shunaqa tartibda pullar ishlashingiz mumkin bo'ladi va boya aytib o'tganimdek, arzonroq olib, qimmatroqqa sotishingiz ham mumkin. Oradagi farqdan biroz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Mana shu ikkita saytda bemalol kirib ishlashingiz mumkin. Mana to'layapti, ya'ni sayt to'lamaydi, kimlardandir sotib olib pul ishlaysiz. Va mana shu 4 ta sayt orqali mana shu ikkita saytdan pul chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Va boshqa xohlagan bir bokslaringizda shunaqa vazifalar topsangiz, bemalol o'sha saytlarga ham kirib, o'sha saytlarni sotib pullarni ishlashingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Bu saytlarni Telegramda mana aytib o'tgandan keyin odamlar mana 6 ta bo'lsa ham referallar kelgan, shuning uchun bular pul chiqarib ishlagandan so'ng pul chiqara olmay qolishmasin deb ushbu videoni tayyorlayotgandim, do'stlar. Va kelgusida bundan qiziqarliroq, zo'rroq videolar bo'ladi albatta. Telegramda aytib o'tganimdek, kanalimni bloklashgan sababli yangi kanal ochdim, do'stlar. Va o'sha kanalga ham albatta podpisasi bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa, like bo'lsin, ijtimoiy tarmoqda do'stlaringiz bilan baham ko'ring va albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang, do'stlar. Kelgusida bundan qiziqroq, foydaliroq, zo'rroq videolar chiqishiga harakat qilaman albatta va hammaga xayr, salomat bo'ling.